Assalomu alaykum. Humoyun Usta kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Aziz yurtdoshlar, Xudo xohlasa yana bir fayzli xonadonga navbatdagi ishimizni bitkazib, установка sini qilib yakunladik. Ishimizni ko'rib baho berasizlar. Xonadoniga shunaqangi temir навес lar, temir toklar qildirish niyatida yurgan aka ukalarimiz bo'lsa, ekranda nomerlarimizni qoldirib o'tamiz. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Aziz yurtdoshlar, bu ishimizni Andijon viloyati Buloqboshi tumaniga olib kelib, заказ bo'yicha установка larini qilib berib yakunladik. Bu temir so'kchagimiz ham temir so'kchak sifatida, ham ustini kelajakda yopib yuborish maqsadida baquvvat temir mahsulotlardan foydalanib tayyorlab bitkazdik. Firmalari bu temir tokimizni 4 ga 4lik 1,7lik стена li profildan foydalanganmiz. Har 1,20 santimetrdanga tashlab, oraliq masofalarini har 50 santimetrga ko'rishlaring mumkin. Mana shu guliga gulini to'g'rilab, tepadagi tunuka yoki leksan qatiradigan profillarni ham tashlab chiqqanmiz. Xori qismlari, burchak gullari лазерный variantda bo'lgan. Beliga стойка lar bir birini ushlash hisobiga ikki qator profil сварка lab, rangini коричневый цвет ga bo'yab, chiroyli qilib ishlab berdik. Стойка larimiz 8 ga 8lik profilda bo'lgan. Hurmatli yurtdoshlar, bu temir so'kchagimiz общий summasi 1 kvadrat metri 245 000 so'mdan, доставка, установка hamma yo'q ichida. Mana shu 118 kvadrat joy 28 800 000 so'mga kelib o'rnadi. Albatta hozirgi kunda 1 kvadrat metri temir so'kchaklarimizni 180 000 so'mdan 300 000 so'mgacha tayyorlab beryapmiz. Va bu 250 mingdan 300 minggacha bo'lganlari, hurmatli yurtdoshlar, bemalol ustini yopib, навес qilib yuborsa ham bo'laveradigan holatga olib kelib, chiroyli qilib bitkazib o'rnatyapmiz. Va 300 ming so'mdan 700 ming so'mgacha har xil turdagi temir навес lar, шумка li навес lar ham tayyorlab beryapmiz. Kimga shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarimizga aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlarimiz butun O'zbekiston bo'ylab. Aziz yurtdoshlar, ishlarimiz yoqsa bittadan layk bosib, videolarimiz kengroq tarqalishi uchun oshna og'ayni do'stlarga поделиться qilib qo'yishni unutmasanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.